uyimdagilar aytdim. Bir iki soat janjaldan keyin tinishdi. Shunday qilsa ikkalamizga ham yaxshi. To'g'ri. Ikkimizga. Faqat ikkalamizga. Muhimi ham shu-yu. Qolganlar bilan nima ishimiz bor? Ha, bolalar. Indamadim. Qo'lingizdan kelsa o'zingiz ayting. Uyni sotib ikkiga bo'lamiz. Mashinani ham shunday qilamiz. Xullas, hamma narsani o'rtada ikkiga teng bo'lamiz. Faqat bolalardan tashqari. Bolalarni ham. Har oyda almashtirib turamiz. Nimaga hali ham uxlamading? Susadim. Kirib tur. Hozir olib kelaman. Aya, biz o'lamizmi? Bu nima degani? Dadam aytdi-ku, bolalar ikkiga bo'lib olamiz deb. Ikkiga bo'linsam yaxshi, ikkalaring bilan ham yashayman. Lekin odam ikkiga bo'lib olsa, o'lib qolmaydimi?